nima to'xtab olding? Hayda sen-chi shaldir oradin. Hech narsa qilgani yo'q. Hayda sen-chi moshining. Og'ayni to'r uchun tursangiz bo'ladi-yu. Nimani to'r uchun turishim kerak senga? Hayda sen maradin. Nima xuddan turibsan? Hayda olmasan. Sen bu yerga tushib gaplashgin. Voysa tushunmadingmi? We go stupid, this the 10K on the table just so we can be secluded. And the vodka came diluted, one more line, I'm superhuman, fuck.